Assalomu alaykum, Yangi bozor kanalining hurmatli obunachilari, akalar, ukalar, chorva ishqibozlari va semental ishqibozlari. Xudo xohlasa, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida semental sigirlarimiz chiqishda davom etyapti. 2025-yil 21-iyun. Akalar, xudo xohlasa, chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kanalimizga mehmonlar albatta obuna bo'lib, bittadan laykni bosib qo'yaverasizlar. Доставка lari butun O'zbekiston bo'ylab, Tojikiston, Qirg'izistonga ham bor. Ko'rsating, aylanib yurib ko'rsating mollarni. Semental, российский, gibrid, shved, hammasidan bor, xudo xohlasa, akalar. Bemalol ko'ngil to'q qilib aloqaga chiqaverasizlar. Bir qator mana shu joyda hamma yoqni ko'rsatib beramiz. Aloqaga chiqib, skrinshot qilib Telegram, WhatsAppdan tashlayverasizlar. Akalar, semental bunaqa kurak chiqarmaganlardan bolasi buqacha. Kurak hali chiqmagan. 25 litr suti bor mashinasida ham. Shu jonivorlar. Ishqibozlarga narxi ham o'ta yo'lida, 56,5 million so'm kami bor, akalar, mana shuni. Mana. Mana российский ham bor mana. Российский ham haqiqiy nomer 1, bolasi xo'nazincha. Yerlariga hamma yo'g'iga yetib olib beraverasizlar. Shunaqa bak. Bola chiqarsa, onani chalmashtirib. Mana Qora bilan. Aloqaga chiqaverasizlar. Mo qaranglar. Mana jonivor bakini. Красный пестрый ishqibozlarga bolasi buqacha, birinchi qoringa 4 kurak mashinasi. Mana akalar. Voy, mashalloh. Mana. Chachamasmi? Xudo xohlasa, mana galashtin ham bor bir dona. Semental bag'i. Ishqibozlarga bemalol aloqaga chiqaverasiz. Ma'lumsi ham o'ta sutli, akalar. Mol sutligi mashhur, jonivor, joning sog' bo'lsin. Mana baklari, yelilari hamma yo'q joyida. Bolasi ham bor, ona bola. O'zi ikkinchi qoringa. Narxlarga ham, akalar, skrinshot qilib Telegram, WhatsAppdan tashlasalar ham bo'laveradi. Hozir Uzmaster kanaliga to'liq video chiqadi. Xudo xohlasa, biz yengil ko'rsatib beramiz. Mana. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, xudo xohlasa. Mollar mana ko'rib turibsizlar. O'ta chempionlari. Hurmatli akalar, mana xudo xohlasa Mo'kovi yakka 70 litr sutga beramiz. Narxiga 100 million so'ralyapti. Bittasi Galashtin friz, bittasi gibrid molimiz. Ishqibozlarga sotiladi. Sog'ilishlari mana, xudo xohlasa. Sutlarni ham bir qator ko'rsatib beraman. Sutlar o'ta ham dahshat. Mana tushlarni ham ko'rib beraman sutlari. Bu qarang, shu qozonchasidan to'la-to'la tushadi. Bu qarang. Bolalar uchovi ham sutli. Mana bu. Bu sog'ilib bo'lib qolindi o'sha mana. Yerini ushlab ketdi. Ishqibozlarni bemalol aloqaga chiqinglar, akalar. Xudo xohlasa, доставка lari butun O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz 100 million ichida. Mana. Ha, bitta-bitta kelyapti, sog'ilaveradi, xudo xohlasa. Uzmaster kanaliga chiqyapti mollarimiz mana. Shved bolasi xuna mana. Shved molimiz ham yangi qochgan. Nechi pul ekan narxi buni? 53 million kam, u qara. Galishni hozir kichkina bo'lib qoladi, o'zi katta mol bu ham. Aloqaga chiqaverasizlar, keling mana. Bacha o'zi to'lib qolibdi mana 45 talik. Mana bitta-bitta chiqyapti. Sizlarga bitta-bitta ko'rsatib beraman mana. Molisi 4 kilo. Tishini ko'ryapsizlar, mana 4 ta tishi. Birinchi qoringa. Akalar, mana rossiyskiy ham sog'ilyapti jonivor. Buni bolasi xunadinchani mana olib. Narxiga 55 million so'ralyapti, akalar buni. Jonivorni qarang, rossiyskiyda haqiqiy tozasini, zo'rini olaman deydiganlarga bemalol tavsiya qilaveraman. Buni qo'lda sog'sa ham bo'ladi, so'zkasi uzun. Mana shular. Ana jonivorlar to'la to'la tushadi bizlar. Yelinlari o'ta zo'r. Chempion yili. Mana. Mana mollar o'ta yosh. Mana bunga bo'za qo'shib olaman desang ham, bo'za ham emizaveradi. O'sha sutxonada shu bo'zani emizib yubordim. Ko'sh qaytarib turibdi o'zi mana jonivor. Mana birinchi qorin molimiz 4 kulaylik. Naryoqqa baylavering, naryoqqa yulab beramiz. Jonivorni qarang, sog'lomligini, mashalloh. Buni ham apparat ulab beramiz hozir. Mana do'stlar, buni ham ulab berdik, bolasini ovozcha. Mana qarang, molni. Molni zo'ri shu bo'ladi. Birinchi qorin 4 kulay, ham yosh narsa, ham sutni ham beradi. Krasni ko'z turam oladi. Mana bolasi. Mana tushishlari bunga. Bunlar tushib qaranglar sutni. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Mana akalar, jonivorni qaranglar. Qozoni hali ham to'la tushyapti. Yerlari mana bo'shab ketdi уже. Haqiqiy sut beradigan semental. Mana unga oqib ketyapti. Bu ham birinchi qoringa bu, 2 kurak. Buni 25 litr suti bor jonivor. Bolasi 16-cha. Bunisi ham sog' beramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, mana bular ham sog'ilyapti, xudo xohlasa. Bu kurak chiqarmagan molimiz deydi. Boshida chiqqan kerak, ko'ryapsizlar. 56,5 million deganimiz. Bola buqa. Aloqaga chiqaverasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma chorvasiga Alloh baraka bersin. Hurmatli do'stlar, mana rossiyskiy ishqibozlarga rossiyskiy molimizdan bor. Bir dona bolasi qo'nadincha, o'zi ikkinchi qoringa 30 ta sutga beramiz. Mana shularni qaranglar sutini. Buni qo'lda sog'sa ham bo'ladi, so'zkasi uzun jonivor mana. Bolasi mana u. Qo'nadi. Apparat qo'l, apparat tanlamaydi, в общем, sog'diraveradi. Ishqibozlar aloqaga chiqaverasizlar buni ustiga. Narxlarga telefon qilinglar, kelishtirib yo'lda qilib beramiz, xudo xohlasa akalar. Mana jonivor turishi. Shoxlari hamma yo'g'i kelgan bo'ldi. Do'stlar, molni haqiqiy sutli variantlardan semental molimiz. Bolasi buqacha, o'zi ikkinchi qoringa 35 litr suti bor, 30 litrga garantiyasi bilan sotilaveradi akalar. Mana qarang, tushishini, sutni qozonchasidan turbada mana to'la-to'la tushyapti, nabor bilan. Ishqibozlarga sotiladi akalar, bemalol aloqaga chiqib olaverasizlar, xudo xohlasa. Mol ko'vish qaytarib turibdi mana. 30 litr sutni o'ynab kulib beraveradi, bemalol. Sen bo'lib bola ham buqa semental. Narxiga aloqaga chiqaverasizlar, pastki nomerlarga bemalol akalar. Sog' bo'lasizlar. Hurmatli do'stlar, mana bolasi buqacha 35 litr sutga, o'zi 4 kulay krasniy pyo'stra molimiz, sog'ilyapti jonivor. To'liq videosi ham YouTube'da Yangi Bozor kanalimizga qo'ydi akalar. O'tib bemalol ko'raverasizlar, xudo xohlasa. Mana baklarini qarang, oq yelin, oq so'zga. Hamma yo'g'i kelgan mol. Hoji aka, mana shuni ko'ringchi, birinchi qoringa 4 kulay. Bola buqacha. Jonivorda 35 litr suti bor. Ishqibozlarga sotiladi aka, mana. Ko'ring. Siz bopadan Hoji aka mana shu. Jonivorni qarang, krasniy pyo'stra, birinchi qoringa o'ta shirokiy mol. Bo'yi ham o'ta katta. 1.60 ga borib qoladi xudo xohlasa. So'zkalari ham Bitta joyda oqini o'qdi. Mana qarang tutalarini. Narxi 65 million narx so'ralyapti, akalar. Mana. Molni qarang, ko'sh qaytarib turishini. Mana bola. Jonivor. Aloqaga chiqaverasizlar qiziqqanlar. Hurmatli do'stlar, sementalni mana bunaqasini ko'rganmisizlar, mana bunaqalarini? Qo'lda sog'adiganlarni, xudo xohlasa. Mana. Tutay, o'ta номер один. Tushganda betonni yorib yuboraman deyapti. Molimiz ikkinchi qoringa 35 litr suti bor. Garantiyali, akalar. Mana. Bola ham semental. 100%, mana qarang bolani. Jonivor. Ishqibozlarga sotiladi, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida turibdi. Mana qaranglar, bakini. Garantiyasi 30 litr olaverasizlar, akalar. Yaxshi boqsanglar, xudo xohlasa sut beraveradi. Sut beradigan variantlardan turuvdi, qarang. Mashalloh. Havas qilganlar bir donada yurachan qizartirib berasizlar.